Assalomu alaykum hurmatli o'quvchilar. 10-sinflar uchun biologiya darslarimizni davom ettiramiz. Bugungi mavzuyimiz moddalar almashinuvi hujayra hayotiy faoliyatining asosi deb nomlanadi. Yangi mavzumizni boshlashdan avval o'tgan darsda berilgan topshiriqlarni takrorlab o'tamiz. Sizlarga jadval ko'rinishida topshiriq berilgan edi. Bunda birinchi raqamda mitoxondriya joylashgan bu organoidni vazifasi bilan juftlash kerak edi. Bunda 1B, ya'ni mitoxondriya ATF sintezlashda ishtirok etadi. Ikkinchi Golgi majmuasi M harfi ostida, ya'ni sintezlangan mahsulotni to'playdi va taqsimlaydi. Uchinchi plastida L harfi ostida birlamchi uglevod sintezlaydi. 4 ribosoma I harfi oqsil sintezlaydi. 5 H, ya'ni lizosoma hujayra ichida moddalarni hazm bo'lishida ishtirok etadi. 6 vakuola S. S'da demak hujayra turg'orligini ta'minlaydi. Keyingisi 7 Y, ya'ni donador endoplazmatik tur oqsil sintezida ishtirok etadi va sintezlangan mahsulotlarni Golgi majmuasiga yetkazib beradi. 8 F silliq endoplazmatik tur uglevod va lipidlar sintezida ishtirok etadi. 9 A, ya'ni sentriola hujayra bo'linishida muhim rol o'ynaydi. 10 J, ya'ni leykoplastlar monosaxarid va disaxariddan kraxmal hosil qilishda ishtirok etadi. 11 D, ya'ni xloroplastlar fotosintezda ishtirok etadi. 12 K, ya'ni xloroplast gullar va mevalarga rang beradi. Keyingi topshirig'imizda Venn diagrammasi bo'yicha prokariot va eukariotlarni o'ziga xos va umumiy jihatlarini yozishingiz kerak edi. Prokariotlarda ma'lumki yadrosi shakllanmagan, chunki proto so'zini o'zi gacha, karion yadro degan ma'noni bildirardi. Ya'ni ularda yadro qobig'i bo'lmaydi. Ularning irsiy informatsiyasi nukleoid yoki plazmida ko'rinishida saqlanadi. Undan tashqari ularda ko'pchilik organoidlar mavjud emas, lekin mezosomasi, ribosoma va havo to'plovchi aerosomalari mavjud. Hamda zaxira holda polifosfatlarni to'playdi. Endi eukariotlarga xos belgilarga keladigan bo'lsak, eu so'zini o'zi haqiqiy, karion esa yadro degan ma'noni bildiradi, ya'ni ular haqiqiy shakllangan yadroga ega va yadro qobig'i mavjud. Keyingisi organoidlarga ega. Ularda xilma-xil organoidlar, endoplazmatik tur, Golgi majmuasi, ribosoma, mitoxondriya kabi organoidlar mavjud. Keyingisi zaxira modda kraxmal yoki glikogen ko'rinishida to'planadi. Bu eukariot hujayra uchun xos belgilar. Ikkala hujayra uchun xos belgilardan birinchisi bu ikkalasini ham hujayra ekanligi, ya'ni ularda sitoplazma va membrananing mavjudligi. Keyingi topshirig'imizda esa masala berilgan, ya'ni 51 ta aminokislotadan iborat insulin oqsilining molekulyar massasini toping. 51 ta aminokislota, ma'lumki bir dona aminokislotaning og'irligi 120 ni tashkil etadi. 51 ga ko'paytirsak 6120. Demak, insulinning molekulyar massasi 6120 ni tashkil etadi. Keyingi masalamiz shartida esa vazopressin oqsilni sintezlovchi iRNK da, ya'ni informatsion RNK da 9 ta triplet bo'lsa, shu nuklein kislotaning molekulyar massasini toping. Bunda 9 ni 3 ga ko'paytiramiz, chunki 9 ta triplet deganimiz 3 ta nukleotiddan iborat. 9 ni 3 ga ko'paytirganimizda, demak, iRNK 27 ta nuklein kislotadan iboratligini aniqlaymiz. Bitta nukleotidning og'irligi 345 ni tashkil etadi. 27 ni 345 ga ko'paytirsak, 9315 ta nukleotiddan 27 ni 345 ga ko'paytirsak, 9315 molekulyar og'irlikka ega ekanligini aniqlaymiz. Demak, iRNK ning molekulyar og'irligi 9315 ni tashkil etadi. Keyingi topshirig'imizda sizlarga o'sha hujayra modelini yasash topshirig'i berilgan edi. Bunda siz plastilindan, rangli qog'ozlardan yoki turli matolardan hamda penoplastdan
hujayra modelini yasab ko'rishingiz kerak edi. Albatta siz bu narsani amalga oshirgansiz va o'qituvchingizga ko'rsatib olgansiz. Agar ulgurmagan bo'lsangiz, hech ham qayg'urmang. Bizni videomizni tomosha qilib, shu asosida yana hujayra modelini yasashingiz mumkin. Bugungi yangi dars rejamiz birinchisi moddalar almashinuvi, ikkinchisi energetik almashinuv bosqichlari, uchinchi tayyorgarlik bosqichi, to'rtinchi glikoliz, beshinchi gidroliz. Mana shu jarayonlarni bugungi darsda ko'rib chiqamiz. Ma'lumki, moddalar almashinuvi metabolizm deb ham ataladi. Metabolizm organizm va tashqi muhit bilan sodir bo'ladigan tirik organizmni o'sishi, hayot faoliyati va ko'payishini ta'minlaydigan kimyoviy o'zgarishlar majmui hisoblanadi. Metabolizm ikkiga bo'linadi. Bu anabolizm, katabolizm yoki assimilyatsiya va dissimilyatsiya hamda plastik almashinuv va energetik almashinuv. Ma'lumki, anabolizm yoki assimilyatsiya jarayonida yangi moddalar, organizm uchun kerak bo'ladigan moddalar sintezlanadi va bunda energiya sarflanadi. Energiya ko'rinishida ATF energiyasidan foydalaniladi. Ikkinchi jarayon katabolizm yoki dissimilyatsiya. Bu jarayonlarda parchalanish jarayonlari hisoblanib, energiya hosil bo'ladi va ATF ko'rinishida hujayrada to'planadi. Katabolizmga moddalarning parchalanishi hamda ATF sintezini kiritishimiz mumkin. Endi energetik almashinuv katabolizm deb ham ataladi dedik. 3 ta bosqichdan iborat. Bu tayyorgarlik,
glikoliz va gidroliz. Har birini alohida ko'rib chiqamiz. Tayyorgarlik bosqichi oshqozon ichak sistemasida sodir bo'ladi. Bunda oziq bilan kirgan oqsillar proteaza fermenti yordamida aminokislotalargacha, lipidlar esa lipaza ta'sirida glitserin va yog' kislotalarigacha, polisaxaridlar esa karbohidrolazalar ta'sirida glyukozagacha parchalanadi. Bunda ishtirok etgan fermentlar moddalarni o'z tarkibiy qismlarigacha parchalashda yordam beradi. Hosil bo'lgan energiya esa 100% issiqlik ko'rinishida ajraladi. Shuning uchun ko'pincha biz ovqat yeganimizdan keyin tanamizda issiqlik his qilamiz. Moddalar parchalanganda siz bilasiz, 1 gram oqsilni parchalanishidan 4,1 kilokaloriya yoki 17,6 kilojoul energiya ajraladi. 1 gram yog'da uglevod va oqsilga nisbatan 2 baravar ko'p, ya'ni 9,3 kilokaloriya yoki 38,9 kilojoul energiya ajraladi. 1 gram uglevod parchalanganda esa xuddi oqsildagi kabi 4,1 kilokaloriya yoki 17,6 kilojoul energiya hosil bo'ladi. Ikkinchi bosqich bu glikoliz bosqichi. Glikoliz bosqichi bu o'sha tayyorgarlik bosqichida hosil bo'lgan glyukoza qonga so'rilib, hujayralarga yetkazib beriladi va kislorodsiz parchalanish jarayoni sitoplazmada sodir bo'ladi. Kislorodsiz parchalanish bu glikoliz deb ham ataladi. Hujayraning sitoplazmasida glyukoza 2 molekula sut kislotasi gacha parchalanadi. Bunda energiya hosil bo'ladi. Bu energiya 200 kilojoul bo'lib, uning 40% 2 molekula ATF ko'rinishida, ya'ni 80 kilojoul ATF sintezi uchun sarflanadi. Qolgan 60%, ya'ni 120 kilojouli issiqlik ko'rinishida chiqariladi. Glikolizdan so'ng gidroliz jarayoni boradi. Gidroliz bu kislorodli parchalanish bo'lib, mitoxondriyada sodir bo'ladi. Bunda sut kislotaning parchalanishidan 2600 kilojoul energiya ajraladi. Ma'lumki, gidroliz jarayoni mitoxondriyada sodir bo'ladi. Mitoxondriyada o'sha sut kislota Krebs sikliga tushib, bosqichma-bosqich oksidlanib boradi va bunda umumiy miqdorda 42 molekula suv va 36 molekula ATF hosil bo'ladi. Gidroliz bosqichida mana sut kislota, karbonat angidrid va suvgacha parchalanadi va hosil bo'lgan 2600 kilojoul energiya 1160 kilojoul issiqlik ko'rinishida, 1440 kilojoul esa 36 molekula ATF ko'rinishida to'planadi. Energetik almashinuv, demak, glikoliz va gidroliz asosiy qismlari bo'lib, ular o'sha ATF sintezida ishtirok etadi. Hamda mana shu bosqichlarda ATF sintezlanadi. Ularning umumiy reaksiyalarini ko'rib chiqsak, demak, birinchi molekulamiz bu glyukoza. Glyukoza 2 molekula fosfat kislota, 2 molekula ADF ishtirokida, 2 molekula sut kislota, 2 molekula suv hamda 2 molekula ATF sintezlanadi. Bu glikoliz jarayonida. Keyingisi gidroliz jarayonida hosil bo'lgan 2 molekula sut kislotasi mitoxondriyaga kirib, kislorod ishtirokida, ya'ni 6 molekula kislorod, 36 molekula ADF, 36 molekula fosfat kislota ishtirokida 6 molekula karbonat angidrid, 42 molekula suv hamda 36 molekula ATF hosil qiladi. Energetik almashinuvning umumiy reaksiyalarini, demak, 1 molekula glyukoza, 6 molekula kislorod, 38 molekula ADF, 38 molekula fosfat kislota, ularni birikishidan 6 molekula karbonat angidrid, 44 molekula suv va 38 molekula ATF hosil bo'ladi. Bu energetik almashinuvning umumiy reaksiyasi hisoblanadi. Shunda 180 gram glyukozaning to'liq oksidlanishidan ajralgan 2800 kilojoul energiyani 1520 kilojouli hujayrada 38 molekula ATF ko'rinishida to'planadi. Energetik almashinuvni umumlashtiradigan bo'lsak, demak, birinchi tayyorgarlik bosqichida 100% energiya issiqlik ko'rinishida ajralib chiqdi. Ikkinchisi glikolizda 80 kilojoul 2 molekula ATF da 120 kilojoul issiqlik ko'rinishida jami 200 kilojoul energiya ajraldi. Gidroliz jarayonida esa 1440 kilojoul 36 molekula ATF hosil qilish uchun
1160 kilojoule issiqlik ko'rinishida jami 2600 kilojoule energiya ajraldi. Shunda umumlashtiradigan bo'lsak, 1520 kilojoule 38 molekula ATF ga, bunda 80 kilojoulni 1440 ga qo'shdik. Shunda umumiy 120 kilojoule issiqlikni 1160 kilojoule issiqlikka qo'shadigan bo'lsak, 1280 kilojoule issiqlik hosil bo'ladi. Jami glikolizdagi 200 kilojoule hamda gidrolizdagi 2600 kilojoule energiya 2800 kilojoule ko'rinishida ajralib chiqadi. Bu ko'rsatkichlarni yodda saqlab qolishingiz muhim, chunki masalalar ishlaganda mana shu ko'rsatkichlardan foydalaniladi. Endi mustaqil bajarish uchun quyidagi topshiriqlar bajarishingiz kerak bo'ladi. Birinchisi, glikoliz natijasida 42 molekula sut kislota hosil bo'lsa, parchalangan glyukoza va sintezlangan ATF miqdorini toping. Ikkinchi masalamizda glyukozaning chala parchalanishidan 10 molekula sut kislota va to'liq parchalanishidan 30 molekula karbonat angidrid hosil bo'lsa, umumiy ajralgan energiya miqdorini kilojoulda aniqlang. Keyingi topshirig'imizda esa mana shu katakchalardagi harflarda 8 ta yoki 9 ta organoid yashiringan. Siz ularni to'g'ri joylashtirish asosida organoidlar nomini topishingiz kerak bo'ladi. Keyingi mustaqil bajarish uchun topshirig'imiz ortiqchasini toping deb nomlanadi. Bunda o'tgan darslarda ham ko'rgan edik. Pektin, murin, xitin, karotin so'zlaridan ortiqchasi karotin. Chunki pektin, murin, xitin bu uglevod hisoblanadi. Karotin esa bu pigment hisoblanadi. Shuning uchun ham ortiqchasi karotin. Shu ko'rinishda qolganlarni ham topishingiz kerak bo'ladi. Bu topshirig'imizda esa mana shu sxemamizda ma'lum bir modda yashiringan, shu moddaning nomini va uni tarkibida qanday moddalar borligini topishingiz kerak bo'ladi. Shu bilan birga darsligimizdan 38-41 betlardagi mavzuni o'qib kelish. Shu bilan bugungi darsimiz nihoyasiga yetdi. Xayr, salomat bo'ling.